Обзор imizda yangi mana zodiak chiqqan burchlarga doir mana shunaqa духи lar kichkinacha mini versiyasida. Buni ichida judayam hidlari французский духи. Buni man ochib ko'rsatolmayman, потому что bu klientlarimiz заказ lari. Bu ham обзор qilib ko'rsatolmayman, потому что ularni заказ lari, lekin hidlari ularga judayam yoqqan. Bu birinchi заказ emas, bu уже ikkinchi marta заказ qilinyapti. Bu заказ lar ularga juda yoqqan. Artikul 3725, Made in Rossiya mana yozilgan и Fransiya bilan o'rtada nima qilingan, chiqarilgan bu parfyum. Judayam zo'r, стойкий hidlari. Bu ko'proq mana qanaqa burchlar, mana Телец, Дева, Весы, mana shunaqa insonlarga judayam tushadigan atir bo'ladi bu и judayam ularga yoqadi. Hidlari judayam xushbo'y, hech qanaqa halidaqa приторный hid emas, нежный hidlari bo'ladi. Mana, tavsiya qilaman buniyam.